Advokatura instituti samaradorligini tubdan oshirish va advokatlarning mustaqilligini kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmonining qabul qilinishi uchun asos bo'lgan muammolar nimadan iborat? Ularni bartaraf etishning ahamiyati, advokatlik siri va qasamyodini buzish hollari. Ushbu masalalarning barchasi Respublika Adliya vazirligi tomonidan o'tkazilgan anjumanda tahlil etildi. Farmonda bugungi kun advokaturasining holati ko'rsatilib, muammolar birma-bir sanab o'tilgan. Masalan, advokatlarning o'z himoyasi ostidagi shaxslar oldiga kirishiga to'sqinliklar. Ular yo'llagan so'rovlar ko'p hollarda davlat organlarining mansabdor shaxslari tomonidan e'tiborsiz qoldirilishi kabi masalalar ko'rsatilgan. Mazkur huquqiy hujjat bilan endilikda advokatlik so'rovlariga javob berish muddatlari qat'iy belgilab qo'yildi. Unga ko'ra so'rovnoma olingan kundan e'tiboran ko'pi bilan 15 kun muddatda javob berilishi shart. Matbuot anjumanida farmon ijrosi bilan bog'liq faoliyat va holatlar muhokama qilindi. Shuningdek, mana farmon qabul qilinganiga deyarli 3 oydan ortiq vaqt o'tdi. Ushbu vaqt mobaynida bevosita farmon ijrosi yuzasidan amalga oshirilgan ishlar to'g'risida to'xtalib o'tildi. Xususan bevosita mazkur masalalarga to'xtaladigan bo'lsak, avvalambor advokatlarimiz o'sha bevosita tergov hibsxonalari, jazo o'tash muassasalarida ularga yaratilgan sharoitlar, xususan farmonga asosan, demak, ularga bu yerda uchinchi shaxslar ishtirokini istisno qilgan holda, demak, vizual ko'rinishni saqlab qolgan holda, demak, himoya ostidagi shaxslar bilan uchrashish imkoniyati yaratib berildi. Hozirgi kunga qadar, demak, mavjud 69 ta bunday muassasalardan 26 tasida ushbu xonalar qayta jihozlangan holda, demak, tayyorlab berildi. Aytish joizki, rivojlangan mamlakatlarda, xususan Germaniyada har bir fuqaroga 500 ta advokat to'g'ri keladi. Fransiyada 1403 ta, Amerika Qo'shma Shtatlarida 256 ta. Bu nisbat O'zbekistonda 7718 tani tashkil etadi. Umuman tizim islohotlarga muhtoj. Sohaga oid huquqiy hujjatlar, advokatura to'g'risidagi hamda advokatlik faoliyatining kafolatlari va advokatlarning ijtimoiy himoyasi to'g'risidagi qonunlar qabul qilinganiga 20 yildan oshgan. Mutaxassislarning fikricha, zamonaviy terminlar, masalan, advokatlik so'rovi nima? Shakli javob berish muddatlari qanday bo'lishi kerak? So'rovga vaqtida javob berilmagan taqdirda ularga qo'llaniladigan huquqiy javobgarlik masalasi kabilar belgilanmagan. Shu bois advokatlik munosabatlarida tushunmovchiliklar yuzaga kelmoqda. Muhokamalarda advokatura institutining rolini oshirish, advokatlik faoliyatini litsenziyalash, kasb etikasi qoidalari va qasamyodini buzish hollari haqida ham so'z bordi. Ommaviy axborot vositalari xodimlari savollariga mutaxassislar javob berishdi.